Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar va hurmatli o'zani kuzatib boruvchilar. Samarqand shahar Pavorotda joylashgan Golden City domimizdan bitta 3 xonalik uyimiz sotuvga chiqyapti. Korobka holatda. Полноценный 3 xona bezgulxo'y. Kimda-kim shu hududdan korobka izlab yurgan bo'lsa, srochni bizga murojaat qilinglar. Hozir to'liq videosini qilib boraman. O'zani kuzatishga davom eting. Bizlarimiz уже полностью provinsiya bo'lgan. Liftimiz bor. 11 qavatlikni 8-qavatda bo'lyapti. Koridorimiz kattagina, полноценный 3 xona, 8841 shartnomada. Sanuzonlar alohida. Mana bu yerda oshxona qismimiz. Kattagina oshxonamiz uzunligi 6 metr, 6 ga eni 3 bo'lyapti. Mehmonxonamiz va ikkita yotoqxona bo'lyapti. Bu yerda bitta yotoqxonamiz, eni 3,5 ga, uzunligi 5 metr va mana bu yerda bolalar uchun maydaroq yotoqxona. 3 ga 3,5. Bu taxminiy, endi просто sizlar bilishingiz uchun va mehmonxonamiz bo'lyapti. Mehmonxonamizga plus balkon ham mavjud. Uzunligi tak, bunaqasi 4,5 ga, bunaqasi 6 bo'lyapti. Plus balkon. Bu yerda lokatsiyani yana bir bor eslatib o'taman. Bu yerda ochiq balkon, balkonimiz ham bitta 6 metr bo'lyapti, 1 ga 6. Pavorot, Samarqand shahar Pavorot. Bu tomon Oktyabrskiy Beruniy ko'chasi, ya'ni eski choy fabrikasining joyiga qurilgan Golden House City domimizda bo'lyapti. 11 qavatlikni 8-qavatda bo'lyapti. O'sha devorlar ham pastda tayyorlanyapti. 8-qavatda 8841 kvadrat. Nasib bo'lsa yaqinda o'sha kadastr hujjatlari ham chiqadi. Kimda-kim shu territoriyadan полноценный 3 xona, bezgulxo'y bo'lsin, joylashuvi, planirovkalari juda ham zo'r bo'lsin deganlarga srochniy telefon qilinglar. Buni narxini 10 million 900 deyapmiz, yana savdosi bor. Summatiga o'tib beramiz. Shoshilib qolinglar, pastda nomerlar qoldiraman. Hammangizga mana shunaqa zo'r joylardan, zo'r lokatsiyalardan chiroyli o'ylab olish nasib etsin.